Eshikka qara. Ey, men uylanganman-ku. To'g'ri, eshikni och, o'tirishing qursin. Xo'p. Hayot bu komediya. Kim uchun tragediya? E, men nima idish yuvyapman? O, xotin! Yuv o'zing idishni, ya. Men uylanganman-ku. Ha, xo'p. Biz собой tayyor bo'ldimi? Ha, bering. Rahmat. E, men uylanganman-ku. Yana bitta bering. Ah, sovuqda kir yuvish ham jonga tegdi. E, men uylanganman-ku. O, xotin! Ha, dadasi. Ha, kirlardi-yu. Ertalabgacha qurisin. Ha. Xo'p, shuncha jahl qilmay ayting. Hayda. Ketdikmi? Ha, bugun bir mazza qilaylik. E, to'xta, to'xta. Men bormayman, men uylanganman-ku. O'zlaring boraveringlar. Hayot bu komediya, kim uchun tragediya, hech narsa qilmaydiya, yasha va cha cha.